Orqangda kimdir bor. Hech kim yo'q-u. Voy onangni! Yo'q, orqamda emas, oldimda ekan u. Og'zi ochiqmidi? Yo'q, og'zi ochiq emas edi. Beti havo rangda edi, ko'zining rangi jigarrang edi, lekin og'zi ham ochiq emas edi. Men e'tibor berdim. No. G'aladonini yopib olgan edi menga qaraganda. Topdim. Tayyor tur oldindagi anaqa chil. Ey, menga eshik ochib bermanglar. O'zim ochaman borib men. Menga unaqa iltifot kerak emas. Iltifotli bo'lib ketyapsizlar oxirgi payt, ishoninglar. O'zim ochib olaman. O'zim ochib olaman. Nimadir o'rnida yonib o'chdida. Qani? Voy, o'raynim gira. Voy, qo'rqmadim. Bossam nima bo'ladi? Ha? Nima o'zgardi endi? Yana bir marta bosaychi. Bir nima g'urr dedi, ha? E? Nechta zombini ko'rding deydi. Voy, tuzum! Mada bitta edi, ikkita, uchta, to'rtta. Mada ham bormidi? Beshtamidi? Beshta edi shekilli menimcha, chunki maga qarash kulgimanimda bu tarafimda ham bormidikin? Beshta. Beshta, beshta. Yo, oltita deymikin, ha? Ha, beshta de, beshta de. Ichki intuitsiya birinchi beshta dedimi? U aldamaydi yoki adashgan bo'ladi. Topdim. Beshta ekan.